Alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, traktor texnika ishqibozlari. Mana bizni traktor texnikalar do'konimizda mini kombaynimiz sotildi akalar. Mana ishlatib tekshirib beryapmiz. Qoraqalpog'istonga sotildi akalar. Qoraqalpog'istondan klientlarimiz kelishib olib ketishyapti. Kimga shunaqangi kombaynlar kerak bo'ladigan bo'lsa, narxi qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxlarni telefon orqali olishlaring mumkin, bilishlaring. To'liqroq ma'lumotlarni telefon orqali olaverasizlar akalar. Hop, harakatlanishi ham lenta orqali harakatlanadi akalar. Shina balonli bo'lmaydi. Layqa, botqoqlik joylarda ham botib qolmaydi. Любой joydan yurib chiqib ketaveradi akalar. O'raydigan masofasi 1.20 masofani o'rib ketadi akalar. Mana katta kombaynlardan toza ham o'radi, ham tagidan o'radi akalar. Tagidan ham tozalab ketadigan jatka pichoqlari qo'yilgan. Bu kombaynimiz salarkaga harakatlanadi. Mana motorlari 192 salarka motorli bo'ladi akalar. Soatiga 1 litr rasxod qiladi. Haydashlari ham juda oson. Bu kombaynimizni bunkeri qayerda, bunkeri bormi degan akalarga bu kombaynimiz pryamoy qoplab ketadigan kombaynimiz bo'ladi. Bu yoniga qop qistirib qo'yilsa, qopga tashlab tozalab ketadi akalar. Changlarni, xashaklarni bu turbasini otib tursa, o't xashaklarini bu yondan chiqarib tashlaydi akalar. Ko'tarib tushiruvchi insholari bor. Pastda mana ko'rishlari mumkin. Skorslari ham oldiga 3 ta, orqaga 1 ta skorslari bor. Mana harakatlantiradigan dastaklari va rollari bitta kalitga zavat bo'ladi. Salarkali 192 motorli kombaynimiz. Statorlari bor, akkumulyatorlari bor. Kalit bilan zavat bo'ladi. Svetlari, signallari joy-joyida ishlaydi akalar. Kimga shunaqangi kombayn kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ishlashiga, sifatiga, katta kombayndan toza va sifatli chiqarishiga garantiyalari beriladi akalar. Video tagiga nomerlarimizni yozib ketamiz. Bemalol murojaat qilib, bog'lanib, to'liqroq ma'lumotni olaverasizlar akalar.